Vasile meselesi var. Bunlar diyen bu ana Ben hatırlatırlar. Dostlar bin yol şu yaptırırlar. oldu degen ümit demem bitti. Onu bana hazır Son. İslamofob ana oyun açıp koydum. O vazizi yapır orayı. Umar eğer bu adam yapırmasa umar da açarız. İndemez hoca degen köp kiradı. Sonra söz birisi çıkıp getip oladı. Hani ahlizeti yapırınca Xo'p, İslomni qora tarixi degan guruhni admini. Og'izni ochib qo'yganman. Gapir, siz gapiring. Bo'lmasam shu o'zingizni toshingizni terib yuravering. O'zingizni guruhingizni. Chiqib ketib shekilli. Shunaqa qiladi har doim. Umarda ochayapman. Domla xo'p desangiz, kecha ana yerda bori bola ekan bu bola ham. Hop. Xo'p desangiz. Umar, savolingiz bo'lsa bering. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla, Aleyküm selam ve yaxshisiz. rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Shu vasila masalasi bo'yicha hozir istisqilik ummatga degan hadisda aytib berdingiz. Shu hadis nima roviylar bo'yicha, keyin mana sahih hadismi, shu haqida bilmoqchi edim. Ya'niki, mana shu Okudu hadisda man bitta o'zimizni domlamiz bor, ya'ni beruvdim shu savolni. U domla aytdiki, bu hadisda roviylarda zaiflik bor, bu hadis sahih emas, Imom Buxoriy buni sahih demagan deb keltirdi-da. keltirdi mi yo o'sha gapi o'sha odamni gapimikin u? Tekshirib ko'rdingizmi? O keltirib berdi-da, shu mana shunaqa vasila bo'yicha keltiradigan, ya'ni o'sha 50 ta hadis bor shunaqa masalalar bo'yicha. O'sha hadislar sirasiga kiradi mana shu istasqiling ummatiga degan hadis. Keyin bu aytdiki, nima bu hadisda bir tushga ko'ra, bir nimaga ko'ra bir vasilani joiz deyilmaydi. Yo, bu hadisda birinchidan tushga ko'ra vasila qilmayapti. O'ngida kelib vasila qilyapti, o'ngida. Yo, o'sha O'ngida. tushga ko'ra, ya'ni tushidagi o'ngida vasila qilyapti, ya'ni bu bizga tushiga ko'ra bu halol bo'lyapti, ya'ni vasila, to'g'rimi? Yo'q, tushiga ko'ra Kelgan tushga. emasda. Tushiga ko'ra emas. U odam, mana sizga matnni o'qib berdim-u, birinchidan siz aytayotgan odamni martabasi qanaqa odam? Xotibul layl mi? Hadis ilmida işte xot masalasida kim u? Man Ibn Hajar, Hofiz Ibn Hajarning rivoyatini keltirdim Fathul Boriyda. Buni aynan Bilol Ibn Haris radhiyallohu anhuni Hazrati Umar radhiyallohu anhuni oldiga kelib shunaqa qilganlarini aytganini Imom Buxoriy Tarixil Kabirda ham keltirgan. Buni Fathul Tarixi Boriyda kabirda. keltirgan Sahih Buxoriy, Sharh Sahih Buxoriyda, keyin buni Fathul Boriyda Ibn Hajar keltirgan. Ibn Hajar va bisanadin sahih degan. Bisanadin sahih degan. Sahih Ya'ni sanat bu degan. hadis sahih deyapsiz-a. Yo, Endi zayıf hozir bir deganlar savol ham bor, keltirsak bo'ladimi? to'g'ri. Eshiting. Zayıf deganlar ham bor. Zayıf deganlar Alboniy zayıf degan. Keyin bu hadisni yana kim zayıf degan? Shuayb Arnavut zayıf degan. Keyin bu hadisni İdlibiy mi? Bir yana bir muhaddis zayıf degan. Koştumdağ içindeki mavzularda zayıf degan. Bu üçele, ma etken üçele muhaddis, ötken asırlı adamları. İmam Navavi aytadı. İmam Navavi. Mutakaddimler sahih degan hadisini, mutaahhirler zayıf degan gapı alınmaydı deydi. Mesela hozir bir hadisni zaif sahih deya olamizmi mi desa Imom Navoiy aytadiki yo'q deydi. Mana bizni zamon emas, Imom Navoiyning zamoni. Yo'q, nimaga? Chunki sahih zaif masalasi to'xtagan deydi. Mabodo zaif hadisni sahih deyishlikka imkoniyat topsa ruxsat degan. Chunki hadisni himoyasi bor-da. Lekin Ibn Hajar aytgan sahih degan rivoyatni Alboniy zaif desa, biz Alboniy
rahimahullohga uzr, bizni kechirasiz. Sizdan ko'ra Ibn Hajarni muqaddam qo'yadi bu ummat deymiz. Haqqimiz bor. U sahih hadis u. Endi tush hujjat bo'lmaydi. U Bilol roziyallohu anhuni payg'ambar alayhissalomni tushlarida ko'rishlarida vasila degan gap yo'q. Endi Buxoriyda kelgan hadis imom Umar roziyallohu anhu borib nima qildilar? Istasqo namozi o'qidilar, to'g'rimi? Abbos roziyallohu anhuga aytdilarki, ey Abbos, payg'ambar alayhissalom tirikliklarida u kishini vasila qilardik, endi sizni vasila qilamiz, dedilar, to'g'rimi? Ha. Ana shu vasilani nima turtki u kishini istasqo namozini o'qishga nima turtki bo'ldi? Desa Fathul Boriyda Ibn Hajar o'sha haligi rivoyatni keltiradi. Bilol ibn Horis turtki bo'ldi. Xo'p, Tush hujjat bo'lmaydi. to'xtab turinglar. Uzr, nima? O'sha nimada namozda Abbos roziyallohu anhu emas, Rasulullohni o'zini vasila qilsa ham bo'lmasmidi? Ya'ni Rasululloh afzallar-ku nimalar? Abbos roziyallohu anhu. Abbos roziyallohu anhudan Ali ham afzal edi. Nimaga Ali'ni qilmaganlar? Shuni aytyapman-da, nimaga payg'ambarimizni qilmaganlar? O'sha tush sabab bo'lgan bo'lsa, nimaga payg'ambarimizga aynan qilmaganlar vasilani? Hop, uni hozir sizga aytaman dalilini. Asli bu savolingizni to'g'rirog'i, nimaga tiriklar ichida vasila qilish kerak ekan, Abbos vasila qilyaptilar? Hazrati Ali afzalku Abbosdan. Hazrati Usmon bor, u yerda vasila qilish kerak bo'lsa afzal. Nimaga? Abu Ubayda bor, nimaga? Falonchi bor, nimaga? Nimaga degan savollar. Bunga javob beradi bizni mazhab ulamolarimiz aytadiki, odamlar ichida vasila faqat tirik odamga faqat payg'ambardangina vasila qilinadi degan xato tushuncha paydo bo'lib qolgan edi. Hazrati Umar roziyallohu anhu payg'ambarni vasila qilsak bo'ladi. Faqat payg'ambarni vasila qilinadi degan xato tushunchani to'g'irlash uchun ey Abbos, sizni ham vasila qilaveramiz dedi. Biz payg'ambarni vasila qilardik, buni hamma biladi. Lekin Abbos, sizni vasila qilishligimizni oddiy boshqa odamni ham vasila qilishligimizni hamma bilmaydi. O'shani bildirib qo'yish uchun qilyapman sizni dedi. Agar afzaliyatni vasila qilish kerak bo'lganda, Hazrati Ali'ni vasila qilish kerak edi. Hamma yaxshi biladi Hazrati Ali'ni Abbosdan ustunliklarini. Chunki Islom ummatini ichida payg'ambarlardan keyin eng afzali Abu Bakr, summa Umar, summa Usman, summa Ali. Abbos yo'qlar bitdi. Radiyallohu anhum ajma'in. Demak, buni mana shunaqangi mohiyati ham bor. Umar radiyallohu anhu Madinadagi musulmonlarni fikrida noto'g'ri shakllanib qolgan, faqat payg'ambarnigina vasila qilinadi degan tushunchani to'g'irlash uchun biz payg'ambar alayhissalotu vassalomni vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz, ya'ni sizni ham vasila qilsak bo'laveradi ey Abbos, degani bo'ldi bu. Xo'p, Ma'no davlat tushundingizmi? hozir ha tushundim. Hozir nimada? Endi bu hadis qabrdagi odamni vasila qilishga dalil bo'lolmaydi, ya'ni tirik odamga qilinyapti aynan. Qabrdagi odamga dalil bo'lolmaydi. Nimaga bo'lolmaydi? Ya'niki bu yerda bu hadisda vafot etgan sahobiy yo boshqa bir shaxsni vasila qilib keltirilyapti. Tirik odam keltirilyapti. Vafot etgan Sababini odam bo'lgan, ya'ni keltiryapman-u. eng afzali Rasululloh edi. O'sha Sababini keltiryapman-u. Sababi Payg'ambar alayhissalotu vassalomni tirikliklarida ham, dunyodan o'tganlarida ham vasila qilishda hech bitta ummat ixtilof qilmayotuvdi. İxtilof nima deydi? Payg'ambardan boshqa odamni vasila qilib bo'lmasa kerak degan tushuncha paydo bo'lib qoluvdi. O'sha tushunchani yo'qotishlik uchun biz payg'ambarni zotan vasila qilardik, endi sizni vasila qilamiz, deyaptilar. Gapni Endi tushundingizmi? o'liklar ichida masalan o'lgan vafot etgan odamlar ichida qabrdagi odamlar ichida boshqa odamga vasila qilish mumkinmi? Masalan boshqa bir insonga masalan Abbos vafot etsalar masalan Abbosni vasila qilib keltirish mumkinmi yani? Solih odamlarni vasila qilishlikda jumhur joiz deydi.
Mana shu dalildan keltirib. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni tirikliklarida vasila qilish joiz, vafot etganlaridan keyin, dunyodan o'tganlaridan keyin ham vasila qilish joiz, oddiy odamni tirikligida vasila qilish joiz, mana shu yuqoridagi qiyosga ko'ra. U vafot etgandan keyin ham uni vasila qilish joiz deydi ulamolar. Mana buni yuqori dalilni keltirdim. Xo'p, hozir endi hozir ayni oyatni keltiraman, lekin Qur'onda o'lgan odamlar borib qabrga nido qilmaydi, chunki o'lgan odam sizni eshitmaydi, agar eshitsa ham hech bir ish qo'lidan kelmaydi degan ma'nodagi oyat bor. Ya'ni vasila qilinganda ham, so'rab bering deyilganda ham u odam baribir eshitmaydi. Eshitgan taqdiri ham qo'lidan hech narsa kelmaydi. Ya'niki payg'ambarimizku eshitadilar, ya'ni biz aytgan salovatlarni nimalarni man eshitaman degan hadislar bor. Endi oddiy odam eshitolmaydi bari. Mutlaqmi? Ha? Keltirinchi oyatda. Hozir aynan keltiraman, yonimda nima yo'qda? Shu ma'nodagi oyat bor deyapman. Ya'niki siz agar tasdiqlasa. Oyat borda, bitta o'sha oyatmi? Undan boshqa oyatlar ham bormi? Yoki afatu'minuna bi ba'dil kitob va takfuruna bi ba'd qilasizmi? Ba'zi oyatlarga iymon keltirib, ba'zisini inkor qilasizmi? Shu oyatni esimga keldi. Ya'ni boshqa oyatlarda esimda yo'qda, ya'ni shu oyat esimga keldi. Ya'ni shu oyat agar siz nima qilsangiz, shu oyat bor, ya'niki siz tasdiqlasangiz, endi bu oyatga ko'ra vafot etgan boshqa payg'ambar bo'lmagan, ya'ni eshitolmaydigan odamga vasila qilish joiz bo'lmay qoladi. Yo'q, o'zi masala mohiyati asli shundan kelib chiqqan. O'liklar tiriklarni eshitadimi, yo'qmi deb. Ha. Bir toifa odamlar o'liklar tiriklarni eshitmaydi. O'liklar tiriklarni eshitmaydi degan va unga Fotir surasidagi 22-chi oyatni dalil qilishgan. Siz hozir qaysi oyatligini bilmayapman deyapsiz-ku, o'sha oyat mana shu oyat. Oma yastawil ahya'u walal amwat. إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ Tirik bilan o'lganlar teng bo'larmidi? Alloh subhanahu va taolo xohlaganiga eshittiradi. إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ xohlaganiga eshittiradi. وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ qabrda yotganlarga siz eshittira olarmidingiz deyapti Alloh taolo. Bittasi shu. Yana bitta boshqa oyat bor. Naml sura 80-chi oyatda Alloh taolo aytadiki: "Innaka la tusmi'ul mauta va la tusmi'us summa ad-du'a idza wallaw mudbirin." Albatta siz o'liklarga eshittira olmaysiz va garanglarga duoni eshittira olmaysiz agar ular orqa o'girib ketsalar, deyapti. Endi mana shu ikki tane olgan jamoat aytadiki, vafot etganlarni vasila qilish joiz emas deydi. Bu odamlar, bu jamoat ulamolar bular ham kam, yuqorida aytdim men. Ko'pchilik emas, bor, mana shu dalil keltiradi. Biz nima deymiz? Ya'ni biz deganda men o'zim aytmayapman. Joiz degan ulamolar tarafida turganim uchun aytyapman. Joiz degan ulamolar mana shu hadis rivoyatlarini keltirib aytishadiki, Alloh subhanahu va taoloni va ma anta bimusmi'in man fil qubur va boshqa oyatda innaka la tusbi'ul mauta degani, Alloh subhanahu va taolo qalblarini muhrlab qo'yganini siz eshittira olmaysiz degan ma'noda u. Qalbini muhrlab qo'ygandan keyin eshitmaydiki. Bir jumlani tushuntirsangiz, uni tushunmaydiki. Alloh muhrlab qo'ygandan keyin qanaqa eshitasiz degan ma'noda deyapti buni. Ulamolar buni mutlaq eshitish, eshitishmaslik to'g'risida bir qancha rivoyatlarni keltirgan. Imom Buxoriyda, ana bizning rivoyatimiz. Imom Buxoriyda bir hadis bor. Buni kim rivoyat qilgan edi? Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'sha Badr g'azotida o'lgan mushriklarni chuqurlarga tashadilar. Tashattirdilar va chuqurning tepasiga kelib aytdilarki,
Vajattum ma va'adakum robbukum haqqo. Robbingiz va'da qilgan narsani haqiqat ekanini topdingizmi? Dedilar. Qabr tepasiga. Faqila payg'ambar alayhissalotu vassalomga aytildiki, tad'u amwata o'lganlarga chaqirdi. O'lganlarga aytyapsizmi? Deyishdi. Payg'ambar alayhissalom faqola ma antum bi asma'a minhum. Walakin la yujibun. Oy, bular sizlardan ko'ra yaxshi eshitib o'tiribdi. Lekin javob bera olmaydi sizlarga dedilar. Buxoriyning rivoyati. O'shaning uchun yuqorida men 1 soat mujtahidlar, hadislar to'g'risidagi mavzuni ochganimda ogohlantirdim. Islom siz meni gapimni og'ir olmang-da. Islom o'yinchoq din emas. Islom 3 ta 4 ta odam ko'zi ko'rgan, o'zi eshitib olgan dalilni ko'tarib olib xohlagan narsani gapirishlikka ruxsat beradigan din emas. Bitta oyatni o'qib olib, mana shunga ko'ra mushriklarni o'ldirishimiz kerak deydigan din emas. Islom tushunilishlikda o'rtaga uslub qo'yish kerak. Bir oyatda o'qidingizmi shuni, uni avvalo tafsirini ko'rish kerak. Unda aslida nima deyilgan, kim qaysi tarafni rivoyatini qo'llab-quvvatlagan? U oyatlardagi gapning asl ma'nosi nima? Va mana bu sahih hadislarning asl ma'nosi nima? Bularni keltirib chiqarish kerak. Demak, sahih Buxoriyda hadis turibdimi? Turibdi. O'tgan odamlarni eshitishligi haqida rivoyat turibdimi? Turibdi. Kofirlarki eshitadimi? Eshitarkanmi? Eshitarkan. Alloh eshittirsa eshitarkan. Vasila qilganda Alloh eshittirsa eshitarkan. Bu vasilani joizligiga dalil sifatida keltirgan ulamolar o'lganlar ham bizni eshitishligiga keltirilgan dalillarni o'zlariga dalil deb bilgan. Mantiqqa suyanmaydi-da birinchi o'rinda. Abdonlar, hozir siz tushundim, yana bir savol kelib chiqadi-da bu yerda. O'sha sahobalar davrida masalan, Rasulullohga qilingan, ya'ni Rasulullohning o'liklari davrida o'sha Bilol ibn Haris borib qilgan, lekin boshqa birorta bir dalil bor masalan, o'sha sahobalardan yoki tobeinlardan birorta bir masalan o'sha boshqa odamni qabriga qilingan vasila haqida birorta dalil bormi? Ulardan masalan faqatgina amal vasilasi bilan o'sha tirik odamga qilingan vasila kelganda masalan. Xo'p. Endi mana shu savolga yana biz ulamolar aytadiki, xo'p, birorta sahobadan o'sha qabrdagi odamlarni vasila qilish joiz emas degan rivoyat kelganmi? Tobiinlardan kelganmi kimdandir? Tabi tobiinlardan birortasi qabrdagi odamlardan vasila qilish joiz emas degan matnni keltirsangiz, qo'limizni ko'taramiz deyishgan. Joiz emas. Eshiting? Mumkin degan joyi ham yo'q-da bu yerda. Yo'q, mumkin degan joy yo'q, joiz emas degan joy ham yo'qmi? Demak, joiz bo'ladi. Nimaga? Что не запрещается, то разрешается degan qoida bor. Buni shariatdan olishgan. Man qilinmagan narsa joiz bo'ladi. Endi eshiting. Nimaga ommalashmagan desa, men yuqorida aytdim. Vasila har doim inson ish tushadigan ish emas. 1 yilda 1 marta, 10 yilda 1 marta, umringizda 1 marta ishingiz tushishi mumkin. Alloh ko'rsatmasin. Masalan deylik, farzand ko'rdingiz, farzandingiz tuzalmayapti, kasal bo'lyapti, isitmalayapti, doktorlar aytadi o'ladi, deyapti. Hamma narsani qilib ko'rdingiz. Doktor olib keldingiz, hamma narsani yedirdingiz, ichirdingiz, bo'lmadi. Aniq doktor aytadi 3 kundan keyin o'ladi, deyapti. Shunda sizni umringizda qilgan amallaringiz, boshqa narsalaringiz, hamma narsa ko'z o'ngingizda keladi. Endi vasila qilishlikka sizga ijozat bo'ladi. Hamma narsani qilib ko'rdingiz-da. Bo'ldi, qilasiz, vasila qilasiz. Bir marta ishingiz tushdi. Dalil nima? O'sha bitta hadis. Dalil nima? Man qilingan birorta sahobadan rivoyat yo'q. Endi yuqorida aytilgan oyat bor-ku. Siz o'liklarga eshittira olmaysiz degan. Naml surasi 80-oyat aytdikmi? Naml 81ni o'qisangiz, Naml 81da Alloh taolo aytadiki, in tusmi illa may yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Agar eshittirsangiz, illo bizni oyatlarimizga iymon keltirgan musulmonlarga eshittira olasiz, deyapti Alloh taolo. Umumiy kelyapti bu. Mana shu oyat dalil bo'ladi. Mana shu oyatni ma'nosi dalil bo'ladi.
innaka la tusmiul mauta deganda kofirlarga eshittir olmaysiz degan bo'ladi. Ay kuffarul ladina hum ashqiya fi ilmillahi isma'u huda va qabulul haq. Ular kofirlar hidoyatni eshitmaydi, haqni qabul qilmaydi. Shuning uchun qana qilib eshittirasiz ularga deyapti Alloh taolo. Davomida aytayaptiki, ma tusmi'u min zalik. Bulardan birortasiga eshittira olmaysiz. Illa sima eshittirishingiz mumkin bo'lgan kim? In tusmi' illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Musulmon holda bo'lgan bizni oyatlarimizga iymon keltirganlargagina eshittira olishingiz mumkin deyapti. Mana bu oyatlar o'sha bitta oyatni o'qib olib eshittira olmasakan deb xulosa qilishlikka yo'l bermaydi. Hammasini hozir endi o'rinda eshitib, keyin mulohaza qilish kerak. Domla, hozir endi bu qabr vasilasi, ya'ni o'sha o'lgan odamga vasila islomda bo'lmagan deyapsiz, ya'ni islomda bo'lmagan narsa. Hozir endi oldin qilinmagan-ku, masalan, Rasululloh davrida islomda boshda bo'lmagan, keyinchalik paydo bo'lgan narsa. To'g'rimi? Shunday bo'lsa, bu narsani sahobadan rivoyat bo'lyapti-ku. Yo'q. Boshqa odamga qilinadigan, masalan, Rasulullohga qilinsa, Rasululloh eshitishlari aniq, ya'niki bu haqda dalillar nimalar bor, lekin boshqa odamga qilinishligi haqida, bir o'lgan odamga qilinishligi haqida bironta bir nima yo'qda, masalan, istiyosiz degan narsa yo'qda bo'lmagan bu narsa oldin, to'g'rimi? Eshiting. Siz hozir shunaqa gap gapiryapsizki, men islom ma'lumoti, islom tarixi, islom manbalarini hammasini suv qilib ichib yuborganman, birortasida yo'q deymoqchi degan bo'lib chiqyapsiz. Unaqa emaski, siz hozir ichmaganman. Yo, eshiting. Bor bo'lsa ayting, ya'ni boshqa odamga bo'lgan. Mana aytyapman, tushunmayapsizki. Siz bir oyatni aytdingiz, Alloh taolo o'lganlarga eshittira olmaydi, mana oyat deyodingiz, natija nima bo'lib chiqdi? Oyatni davomida Alloh eshittirganga eshitar ekan. Alloh eshittirganga. Ya'niki biz o'zimiz borib vasila qilib eshittira olmaymiz, ya'ni o'zimiz Alloh xohlasagina eshittira olamiz. Albatta, vasila ham Allohga qilinadi-yu. Siz bir narsani qabul qilishlikka, inkor pozitsiyasini tutib olyapsiz-da, sizga mana aytayapman. Alloh subhanahu va taolo o'lganlarni eshitadimi, eshitmaydimi degan savolga Allohning oyatlarida eshitadi, eshitmaydi degan oyatlar bor. Bir joyda eshitmaydi degan, kim eshitmaydi desa, kofirlar eshitmaydi. Ha, sahih Buxoriyda payg'ambar alayhissalom kofir mushriklarni o'limiga gapirdilar, ularni eshitadi dedilarki, demak uni Alloh eshittirsa eshitadi. Endi yuqorida ba'zi oyatlarda siz ular iymon, bizni oyatlarimizga iymon keltirilganlarga eshittira olasiz desa, ular eshitar ekan desa, Alloh uni xohlaydi, eshitadi. Umumiy ma'noda yana qaytib aytayapman, mezondan chiqib ketmasligimiz kerak. Abror Muxtor Ali shu kungacha mana shu mavzularni bahs qilar ekan, aniq ahli sunna val jamoaning mustahkam mezoni bilan javob beryapti. Shuning uchun ming urinib montaj qilganlari bilan eplasha olmayapti. Nimaga eplasha olmaydi? Bizni tutquchimiz bor, urvatul vusqomiz bor. Biz ahli sunnaning usuli bilan javob beryapmiz. Bir oyatni ushlab olib, ha, demak o'liklar eshitmaydi demayapmiz. Eshitmaydi degan oyat ham bor, eshitadi degan oyat ham bor. Ikkalasini xulosasi nima bo'ladi? Alloh xohlasa eshittiradi. Demak, eshitadimi, eshitmaydimi degandagi ixtilof bo'lgan ulamolar jumhur eshitadi deydi, demak eshitgandan keyin vasila qilsa bo'ladi deydi. Vasilaga Bilol ibn Xorisni hadisini, sahih rivoyatni keltiradi. Nimaga ko'pchilik buni undan keyin qilmagan desa, ulamolar aytadiki, qilma demagan hamda, ya'ni qilma degan ham yo'q. Nima man qilinmasa u joiz deydi. Payg'ambar alayhissalomdan hadis bor. Alloh taolo nimani harom qilgan bo'lsa, nimani taqiqlagan bo'lsa, hech narsani esdan chiqarib qo'ygani yo'q. Taqiqlar aniq, harom narsalar aniq. Sizlarga indamagan narsa muboh degan payg'ambar alayhissalom. Indamagan narsasi Allohning rahmati sizlarga, Allohning fazli deganlar. Shunday ekan do'stim, umumiy xulosada, ilmiy xulosada bitta eshitayotganlarga o'zi asli dars. Sizga ham Alloh subhanahu va taolo fikringizni sal kengroq qilib, taassubdan chiqib
qalbingizdan biri eshitsangiz, alloh subhanahu va taoloni dalillarini keltiryapmiz islom ummatini usuli bilan. Eshitadimi o'lganlar? Eshitadi. Ibn Abbos, mana savol beryapsiz, nimaga Ibn Abbos qildi? Chunki odamlar payg'ambardan boshqani vasila qilib bo'lmaydi degan tushunchaga borib qoluvdi. Hazrat Umar buni isloq qilib qo'ydi. Nimaga istisqo qildi? Bilol ibn Horisni turtkisi bilan. Nimaga Bilol ibn Horis qabrga kelib, ya Rasululloh, istasqili ummatika dedi. Hazrat Umar unga indamadi, chunki bu joiz edi. Joiz edi bu. Ha, payg'ambar alayhi salatu vassalomga doim xitob qilamiz. Buni mushrik deb yuribdi meni. Mana shuni dalil qilib olib, o'zi go'yoki qabrdan yordam so'rash deb olishibdi. Men biror joyda qabrdan yordam so'rash deb gapirganim yo'q. Bir jumlani tushunmaydi bular. Mana aytayapman, maktabda ham yaxshi o'qimagan. Adabiy bir jumlani yozib qo'liga bering, tushunmaydi. Qanaqa qilib ular eshitgan narsasini tushunishi mumkin? Hozir men sizga yuqorida aytdim. Sizga bu masalani kim aytdi? Palonchi bir ahli ilm aytdi. Ha, mana shunaqa dedi. Ha, demak siz Qur'on sunnatga ergashmayapsiz. O'sha palonchi ahli ilm degan odamingiz gapiga ergashyapsiz. O'sha ahli ilmingiz kelsinchi, o'tiraylikchi, bir gaplashaylikchi. Qani? Dalillarni o'rtaga qo'yaylikchi. U zaif degan narsalarni, zaif deganlarni kim aytgan? Ko'raylikchi. Agar kechagi oldingi o'tgan asrdagi odamlar aytgan bo'lsa, aytamiz, uzr, kechirasiz. Sizlarni hurmat qilamizu, lekin sizlardan ko'ra hurmatliroq zotlar buni sahih degan. Ular bizni boshimiz ustiga deymiz. Biz buni yana qaytib aytaman, har doim ishimiz tushadigan ish emas bu. Hech bir chora qolmagan paytida qilinadi. 10 oy Hazrati Umar istisqo qilmaganlar, namoz o'qimaganlar. 10 oy. 10-chi oyga borganda hamma yo parokanda bo'lib, odamlar ochlikdan o'lishni boshlaganda Bilol kelib yig'laganlar. Ya Rasululloh, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku deganlar. U ummatni haqqiga yomg'ir so'rab bering, halok bo'lib ketdi xalq deganlar. Halokatga uchrash bo'sag'asiga kelgan paytida bu ish keyin yuzaga chiqqan. O'shanda Hazrat Umar nima qilganlar bilasizmi? Istisqodiga chiqishdan oldin Hafsa onamizdan payg'ambar alayhi salatu vasallamni tonlarini so'rab olganlar. Nima tonda nima bor? Nimaga so'rab olganlar? Bilasizmi shuni? Qani u bola chiqib ketdimi? U bolani menimcha zaryad yo'q shekilli, o'zi ham savoliga yetarlidan oshiqroq. Qolganlarga dars bo'lsin, aytib qo'yayman. Shu shunga o'xshagan birodarlarimiz tabarrukni ham shirk kufr deb yuribdi. Nima bo'libdi, payg'ambar o'tgandan keyin uni qolgan narsalar nima bo'lardi deb yuradi ba'zilar. Bu bola aytmasda, lekin shu mana shunga o'xshagan zanjirga tushib qolgan odamlar shunaqa deydi. Voy, Hazrati Umar payg'ambar alayhi salomning to'nlarini so'rab olganlar, bu istisqoda. Hafsonamizdan iltimos qilganlar, kelib berganlar. Hafsonamizdan to'nni olib, kiyib olib Rasulullohning to'nlarini tabarruk qilganlar. Hoy, payg'ambar alayhi salatu vasallam Madinai Munavvarada Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiq o'lgan paytida Abdulloh o'sha Ubay ibn Salulning o'g'li. Yo Allohning rasuli, o'zingiz janozasini o'qing degan. Yo Allohning rasuli, to'ningizni bering, shunda o'rab qo'yay, zora azob yengillasa degan. To'nlarini berganlar, to'nni tabarruk. To'nda nima gap demaganlar. Janozani o'zlari o'qiganlar. Keyin Alloh taolo qaytargan bu ishdan. Lekin o'sha to'nlarini tabarruklari ham hozir ko'pchilik inkor qiladi. Dalil zaif, undomundo deydi. Yo'q, qanaqa zaif. Demak, do'stlar, birodarlar, umumiy xulosada hozir menimcha yetarli bo'ldi. O'zi vasila masalasini asli kerak emas. Bular shuncha masalalarda bizni ilmiy asoslarimizga raddiya berolmasligiga aqli yetib qolib, ya'ni raddiya berishga aqli yetmaganini bilib, mana shunga o'xshagan masalalarni qo'zg'ab yurishibdi. Bu savol bergan bolani aytmoqchi emasman. Shu savolni tashlayotganlar, u yoqda montaj qilib, bu yoqda montaj qilayotganlar. Yana aytaman, aqlinglar yetmaydi. Mana aytayotgan gaplar Abror Muxtor Aliyning gapi emas. Bularda dalil keltira olmasak gapirmaymiz, o'zimizdan to'qimaymiz, dinni omonatligini bilamiz biz.
Bular bizni haqiqatlarimiz, bular bizni usullarimiz, bular bizni dinimizni muhofazasi bilan kelayotgan asoslarimiz. Qabul qilgan odam qilaveradi, qilmagan odam darsi davom etsin, o'zini ishini qilsin. Biz dalilga suyanyapmiz. Vasila qilish masalasini gapiryapmiz. Bular qabrdan yordam so'radi Abror, ana mushrik bo'ldi deyapti. Hamma gaplarini o'zlariga qaytaramiz. Birodarlar, Allohga omonat bo'linglar. Ana indamas xo'ja indamay ketvordi shekilli. U bilan ham biror kun gaplasharmiz. Hozir yo'qmi? U bola bolami, o'z qizmi bilmayman. U har doim kiradi, shunaqa ovozini kutadi-kutadi, ovoz berishi shart ketib qoladi. O'zini o'zi kalaka qiladi. Men bizlar shunaqa qilaman deb o'yladim. Alloh aziz bersin barchalarga, suhbat davom ettirasizlar. Men chiqdim. Mikrofonni o'chiryapman. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum.